Akide akdun kelimesinden olingan bog'lanish degani o'zi. Bog'lanish lug'atda. Istilohda Alloh bilan banda o'rtasidagi aloqalarni bog'lashlikka akida deyiladi. G'ayb. G'aybga iymon keltirish akida fan. G'aybga qanday iymon keltiramiz? Masalan, o'lgandan keyin nima bo'ladi? Qabrda nima bo'ladi? Tirilganimizdan keyin qayta tirilsak qanday bo'ladi? Oxiratda nima bo'ladi? Jannat, dozax, hisob, kitob, sirot. Bular hammasi g'ayb xabarlari. Uni biz o'zimizcha topa olmaymiz. Insonning tafakkur aurasi, tafakkur uchqurligi g'ayb amallarini to'g'ri topishlikka yetmaydi. Kuchi yetmaydi. Shuning uchun payg'ambarlar keladi. Ular kelib, ular o'sha g'ayb masalalariga vahiy orqali xabar beradi. Oxiratda bu narsa bor, farishtalar bor, kitoblar vahiy orqali keladi. Allohni yakkaligi, jannat, do'zax, bular hammasi zikri keladi. Masalan, Abu Hanifa rahimahulloh aqida kitobi bor. Fiqhul Akbar degan. Al-Fiqhul Akbar degan kitobni boshida aytadi. Boshida birinchi jumlada. Aslut tauhid. Aslut tauhid. Va ma yasihul i'tiqadu alayhi deydi. I'tiqad shu aqida shu. Tauhidning asli. Tauhid nima desa, tauhid Allohning yakkaligini isbotlash. Tauhidning asli va e'tiqod qilishlik durust bo'lgan narsalar nimalar desa boshlagan bu yoqda. Yajibu ayyakula amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir val ba'thi ba'dal maut val qadari khayrihi va sharrihi min Allah ta'ala val hisab val janna van nar kulluhu haqqun. Mana shu matn bor. Bu nima degani? Demak, Allohning yakkaligini bilish, yakkalash va aqida qilib, e'tiqod qilib, g'aybga iymon keltirish kerak bo'lgan narsalarda vojib bo'ladigan ish shu. Vojib bizga e'tiqod sifatida shakllantirishimiz kerak bo'lgan narsa vojib bo'ladi Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berishimiz. G'ayb amalimi bu? G'ayb. Bizga ya'ni mushohada olami emas u. G'oyri mushohada bu. Uni ko'z bilan ko'ra olmaysiz, qo'l bilan ushla olmaysiz, quloq bilan eshita olmaysiz, burun bilan hidla olmaysiz, ta'mini bila olmaysiz buni. Buni faqatgina xabar bilan qabul qilasiz. Xabarni qabul qilish jihati payg'ambarga bog'liq. Boshqa hech kim aralasha olmaydi bunga. Ana shuni aqida deydi. Allohni yakkaligi yakka deb e'tiqod qilish. Yajibu an yaqula amantu billahi. Allohga iymon keltirish va malaikatihi va kutubihi va rusulihi. Tushunyapsizlar buni. Val yawmil akhir, oxirat kuniga iymon keltirish. Val qadari khayrihi va sharrihi min Alloh. Yaxshilik yomonlik Allohdanligiga qadar bu ham. Iymon keltirish. Val hisab, qiyomatda hisob bor. Har bitta ishimizga javob beramiz. Bugun nima desak, ertaga buni javobi bor. Val mizan, mizon bor. Har bitta amal tortiladi. Jannat, do'zax mavjud. Bularning hammasi haq deb e'tiqod qilish tavhidning aslidir, e'tiqodning aslidir. Aqidani ta'rifi shu. Aqida shu. Va endi bu yog'i shuni sharhlagan ketgan, sharhlamagan ahli sunna val jamoaning aqidasini matnini davom ettirgan. Endi Allohga qanday iymon keltiriladi? Vallohu ta'ala vahidun. La min tariqil adad walakin min tariqi annahu la ilaha illahu. Alloh taolo yakkadir, yagonadir. Yakkalik yagonalik sanoq sistemasidagi emas. Yakkaligi uning boshqa sherigi yo'qligi jihatidan yakkadir. Mana shunaqa qilib ketgan. Shuni matn deyiladi. Aqida deyiladi. Biz g'aybiy masalalarda payg'ambar alayhissalotu vasallamdan bizgacha yetib kelgan hadislarning umumiy jamlamasini mana shunaqangi aqida matnlaridan o'rganamiz. Ular bizga aqidani
qanday shakllantirishlikni o'rgatadi. Eng uslub chiroyli tartibda. O'sha aqida, shu mustahkam bo'lsa bo'ldi bu yog'i. Amallaringiz shunga qarab ketaveradi. Demak, aqidaning umumiy ma'nosi shu. Ma'naviy ma'noda Allohga bog'lanish.